Az yurttaşlar, sizlerge sıfatlı ve arzon namangan darvozalarını taklif kılamız. Siz hohlagen dizaynda yasab beriladi. O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish ve o'rnatish mutlaqo bepul. Batafsil quyidagi raqamlar orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Qoraqalpog'istonda qurollangan xodimlarga hujum qilingan taqdirda hujum qilgan shaxsga nisbatan qurol qo'llaniladi. Bu vaqtda O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'mondoni general-mayor Qoraqalpog'istonda favqulodda holat rejimi komendanti Rustam Jo'rayev ma'lum qildi. Hurmatli fuqarolar, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 2-iyuldagi Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida favqulodda holat joriy etish to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Alohida ta'kidlamoqchimanki, harbiy qism yoki qo'riqlanadigan obyektlarga yoki qurollangan xodimlarga qurol egallash uchun hujum qilingan taqdirda qonun bilan belgilangan vakolat asosida hujum qilganga nisbatan qurol qo'llaniladi. Alohida ta'kidlamoqchimanki, harbiy qism yoki qo'riqlanadigan obyektlarga qurollangan xodimlarga qurol egallash uchun hujum qilingan taqdirda qonun bilan belgilangan vakolat asosida hujum qilganga nisbatan qurol qo'llaniladi, deydi Jo'rayev. Uning qayd etishicha, favqulodda holat amal qilish davrida tinchlikni va osoyishtalikni jamoat tartibini saqlash uchun tajriba va kuch vositalari yetarli. Favqulodda holat amal qilish davrida choralar va talablarga rioya qilishingizni so'raymiz. Birgalikda sa'y-harakatlarimiz tinch va osoyishta hayotimizga qaytishimizni ta'minlaydi, deydi so'z yakunida Rustam Jo'rayev.